Bir narsani tan olish kerak. Inson tartib-qoidalarga har doim ham amal qilmaydi. O'zi va o'zgalar hayotini har doim ham asramaydi. Ayrim hollarda o'z bilarmonligini tanlaydi. Natijada nafaqat koronavirus kabi xavfli kasallik, balki arzimagan sabablar bilan ham o'z va o'zining hayotini, boshqalarning hayotini ham xavfga qo'yadi. Bu ayniqsa yo'l harakati bilan bog'liq hodisalarda ko'p kuzatiladi. Vaholanki, avtomobil boshqarishda belgilangan talablar bor. Ushbu talablarga amal qilmagan haydovchi nafaqat o'zi, balki o'zganing ham hayotini xavf ostiga qo'yishi mumkin. Andijon-Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan avtomobil haydovchining boshqaruvni yo'qotishi natijasida ag'darilib ketdi. Avtomobil boshqarishdan oldin nafaqat tegishli hujjatlar mavjudligiga e'tibor qaratishimiz lozim, balki avtomobil boshqarishga ham ruhan, ham jismonan tayyor bo'lishimiz zarur. Aks holda birgina mudrash noxush holatlarga olib kelishi mumkin. Mana bu avtomobil ham Andijon viloyatidan poytaxtga qarab yo'lga chiqqan edi, lekin ana o'sha birgina mudrash sabab manzilga yeta olmadi. Andijonlik fuqaro boshqaruvidagi avtoulov A373 avtomobil yo'lining 349-kilometrida haydovchining ehtiyotsizligi natijasida dala yer maydoniga ag'darildi. Andijon viloyatidan soat taxminan 6-6:30 chamasida yo'lga chiqqanmiz. Qulab qolib, men ko'zim ilinib, muvozanatni yo'qotdim va shu holatga tushdim. Natijada avtomashina yo'lovchisi 1998-yilda tug'ilgan Tojikiston fuqarosi chap yelka sinish jarohati bilan shifoxonaga murojaat qilardi. Ushbu avtomobil yo'lini kelib o'rganganimizda avtomashina yo'li, yo'l chiziqlari, yo'l belgilari bilan to'liq jihozlanganligi aniqlandi. Bu kun Muhayyim Elqo'ziyev, Farg'ona.